Shifokor davolaydi. O'qituvchi ta'lim beradi. Talabalar o'qiydi. Mehnat ixtiyoriy bo'lishi kerak. Sizni hech kim bajarishingiz shart bo'lmagan ishga majburlashga yoki ta'qid qilishga haqqi yo'q. Rad javobingiz natijasida ish yoki o'qish joyingizda muammolar tug'dirsa, ish haqingizni berishmasa, imtiyozlardan mahrum qilishsa, noqonuniy pul yig'imi ro'y bersa yoki boshqa ijtimoiy mehnat huquqlaringiz bo'yicha savollaringiz bo'lsa, darhol 1092 yoki 200 0601 raqamlariga murojaat qiling.